Bugun mana shu videoda dunyoda eng katta soat, eng balandda joylashgan Makka shahridagi soatga sayohat qilamiz. Sizlarga qandoq qilib shu muzeyga tekinga kirishni o'rgatadigan mana shu videoda ko'rsataman. To'g'ri soat binosiga kiramiz. Shundoq kirib kelganinglarda chapdagi tilla do'konlarga, to'g'ridagi katta supermarketlarga, tepalarga anqaymasdan og'izni yopib turib, shunda сразу o'ngga qaytamiz. Mana shu o'ngga yo'l bor o'zi. Mana o'ngga yuramiz. Mana shunaqasi ketamiz. Tasbehlar bor. Atir do'konlar juda ko'p, tilla do'konlar juda ko'p, yana atir, женский oyoq kiyimlar, tasbehlar, yana atir, atir, tilla, atir, taqinchoq, sumkalar, Bin Davud eng taniqli shu korzinka, bizani korzinkaga o'xshagan do'konlardan bittasi. Shunda mana shu yerga kirsanglar, to'g'ridan mana shunaqa maket turibdi, tilla rangli. Четкий. Mana shu maketni oldiga kelganinglarda, liftlarga qaraysizlar, mana shu liftlarda P9 degan yozuvi boriga chiqasizlar, mana P9. Mana P9 bo'lmasam chiqasizlar, P9 knopkasini bosasizlar. Mana bunda ham narigilari ishlamasligi mumkin. Mana shu ikkitasi ishlaydi, keyin mana shu ikkitasi ishlaydi. P9 ga chiqasizlar. Kirasizlar, knopkani bosasizlar. Biz ketdik liftga. Liftdan chiqqaningizda mana P9 bo'ladi. Mana bu yoqdan P9 deb qo'ygan. Mana bu yerda katta ochiq joy, o'ng qo'lda pastga tushib ketadigan. Mana shu tomonga shunday qaraysizlar, kelasizlar. Mana shu yerda o'sha ruxsatnomanglarni o'sha yigitlarga ko'rsatasizlar. Olib kirib ketishadi keyin. Chap tomonda namoz o'qiydigan joyi bor. Mabodo namoz paytiga to'g'ri kelib qolsanglar, namozga kir deydi. Namozga kirib chiqqan keyin deb mana keyinga javob beraveradi. Mana shu yerga kirasizlar. Qilib to'ldirishni полностью hijjalab tushuntirib beraman. Очередь juda katta, hammani ham kirgizayotgani yo'q. Allohning izni bilan welcome deb mana kirdik. Nimaga bittadan mana shunaqa visitor card, keyin mana bunaqa переводчик berib qo'ydi. Xohlasanglar ingliz tili, xohlasanglar rus tili, xohlasanglar turk tili, lekin o'zbek tili yo'q. Kutib o'tiribmiz. Gapirishni boshladi. Mana bu soat. Именно o'sha С четырех. На четыре, каждой стороне есть один дракон. Вот это To'rtta. один, два, четыре, да. Тут видно два пока, а там есть сзади один. Четыре есть, потому что каждая сторона, как смотрите, часы отдельно. Да. To'rtta soatda mana bittasi shu aylanib ishlayapti. Именно mexanizmi. Знаете вес? Один, два, 21 тонн. Диаметр 43 метра, да? Почти, ну, это сзади, это Циферблат там. циферблат. Это, ТТТ. если будете внизу, Звезды, которые мы можем увидеть невооруженным глазом. Muzeyga kirganda birinchi muzey ekan. To'rt qavatli muzey. Eksklyuziv, faqat sizlar uchun. Boya ko'rsatganimdek o'sha soat. Soat binosida bilasizlar to'rtta soati bor. U yoqda bitta, mana bu yoqda mexanizmi ko'rinyapti. Bu yoqda ham keyingi mexanizm bu yoqda endi. Bu yoqda mana dunyo yaralishi, mana shu yulduzlar, koinot haqida mana shu shuni mana shu yerga yaqinlashganda gapirishni boshlayapti. Mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil qoldim. Tishdan hech iloji yo'q. Mana planetalarni qilib qo'ygandan ko'rasizlarmi? Merkuriy, Saturn mana gapirishni boshladi. Орла считается колонном сотворения. На протяжении 6 миллионов лет внутри продолговатых колонн пыли постоянно образуются новые звезды, как результат столкновения газовых и пылевых облаков Mana shunaqa. влиянием самой Videoni oxirigacha kuzatinglar. Oxirida o'sha soatni o'ziga ochiq joyga olib chiqib ko'rsataman inshaalloh. Mana bu orqa tomondagi soatni mexanizmi. Og'irligi 21 tonna, strelkasini uzunligi minutiniki 17 metr, soatiniki 17 metr, minuti strelkasi 23 metr ekan uzunligi. Jami soatni o'zi diametri 43 metr. Bu eng markazi. Ko'rsam, o'sha nima mexanizmni, konstruksiyani qilganini qoyil qoldim. Mana aylanishni boshladi. Rost ekan, mana soatni mexanizmi. Sekund bo'lsa kerak mana. Sekundlari mana bu yog'i tezroq aylanyapti, bu yog'i sekin aylanyapti. Hammasi undan ham sekin. Hammasi yog' moylab qo'yilgan. Mana. Mana bunaqa uchar sputniklarni osib qo'yishgan. Охватывает лишь одну сотую часть от всей площади. Hali ham gapirib ketyapti. Относится к астрономическому Dunyodagi eng katta soat hisoblanadi, eng katta soat. Mana. 1, 2, 3, 4 etajlik muzey. Har bitta etajiga tushib tushib ko'rib ketilaveradi. Konditsionerlar muzdek состояние. Mana. Keyingi etajga tushyapmiz. Bu etajimizni nomi Quyosh, Yer va Oy. Quyosh va Yer va Oy. Mana quyosh haqida ma'lumot olamiz. Shams surasi boshlandi. Quyosh oldiga keldik mana. Hozir bu gapirishni boshlash kerak degan. وجعلنا سراجا Mana quyoshni yadrolarini ko'rsatib qo'yishgan, bu to'g'risida ma'lumotlar ingliz tilida. Mana bunisi endi oyga o'xshayapti. Oy maketi. Keyin mana shunaqa qilib sputniklarni simlarda osib qo'yishgan, xuddi anavi muallaq osilib turgandek. Mana sputnik. Солнечной динамики SDO помогает лучше понять процесс солнечной активности и более точно Bu ma'lumotlarni, 1500 terabayt ma'lumotlarni Yerga har kuni jo'natar ekan. Rasmlar, mana o'shanaqa rasmlar, jo'natilgan rasmlar mana shunaqa bo'lar ekan. Bu endi Yerdagi rasmlar mana shunaqa rasmda bo'ladi. Mana bunaqa rasmda bo'lar ekan. Hamda mana shunaqa. Mashalloh. Mana yana bu ko'rinishlarni, maketlarni qilib qo'yishgan. Bu yoqda eng qizig'i oxirida bo'ladi. Что вызывает процесс внутренней динамики. Во внешнем жидком ядре непрерывно переливается расплавленное железо. Эта циркуляция вызвана Yer maketi osib qo'yishgan mana Действие tepaga. Магнитного поля распространяется далеко за границы атмосферы, обеспечивая защитный щит, который Bu Amerikani орбитальный stansiyasi ekan. солнечных вспышек. Rossiyaniki, Amerikaniki купола модуль debdi mana. Yerni taxminiy ko'rinishi, uni yonida mana boshqa yana bir planeta. Mashalloh. Har bitta maketni oldida ilmiy shu ma'lumotlar berilyapti. Undan tashqari Qur'onda kelgan suralari, Qur'on bilan, faktlar bilan kelgan suralarni mana aytib turibdi bu yoq. Является азот, кислород, Bu oyga o'xshayapti bu. Mana oy ekan mana. близко к Земле небесное Moon. тело. Расстояние Yerga eng yaqini oy bo'ladi. Составляет почти 400 тысяч километров, что в 30 с небольшим раз больше диаметра 400 ming kilometr masofada joylashgan ekan. Луна значительно меньше. Mashalloh. Диаметр составляет чуть больше 1/4 диаметра части круглой кожи. Самая высокая точка на Луне достигает 11 тысяч Mana pastdan ko'rinishi boyagi tepalardan bunday yurib, aylanib, aylanib, oxiri soatda o'sha ko'cha tomondagi joyga chiqamiz. Mana bu yerda yozib qo'ygan, mana bu yerda pastda osilib turibdi o'sha. Tagidagisi Neptun bo'ladi. Neptun, undan keyingisi Uran, undan keyin Saturn, undan keyin Yupiter. Yupiterdan keyin bir kichkinaroq bor, o'shanisi Yer. Mana bu Yer bo'ladi. Undan teparoqdagisi Oy va mana eng tepadagisi, eng kattasi Quyosh. Mana bu yerda shu Allohning qudratlarini ko'rsatib turuvchi videolar bo'lyapti. Yana bir qiziq ma'lumot bilsanglar, Oyni kuzatib, odatda bizga shu ro'za Ramazon oylarida, Qurbon hayitlarda bizga shu Arabistonda oy ko'rinibdi degan ma'noda ma'lumot keladi. Uni mana maxsus shu oyni kuzatadigan mana shu soat binosining orqa tomonida dunyoda o'sha 7 ta stansiyadan bittasi mana shu yerda joylashgan ekan. Bu degani shunchaki osmonga qarab turib, "Ha, oy chiqibdi" deyishmaydi bular. Hammasi o'rganib, asoslanib aytishadi. Yer sayyorasi mana joylashuvlarini hamda may, Muharram, Safar, iyun deb ko'rsatib qo'yilgan. Bu yoqda mana Yer o'zini maketi. Bizni 10-asrda o'ylab topilgan mana shu instrument ekan, astrolyabiya deyilar ekan. Mana shu bir-biriga kiyg'iziladi, mana bu osib qo'yishgan. Buni yordamida sayohat qilayotgan odamlar soat, minutlarni bilishgan ekan. Shunaqa точный daqiqa minutlargacha ko'rsatilgan narsalar. Hozirgacha ham xuddi shu narsani ko'rsa bo'lar ekan. Undan tashqari o'sha Arab dengizida suzib yuradigan o'sha qadimgi nimalar, savdogarlar mana shunaqa instrumentlardan foydalanishgan. Datal shubatayn deb nom berilgan mana. Bu ham o'sha oy joylashuvi, ularning yo'nalishlarini aniqlab bergan. Taxminan Yerni mana shunaqa chizishgan ular. Yerni ko'rinishi, keyin mana bunaqa chizishgan. Hozirgi mana Afrikaga o'xshab ketyaptimi? Arabistonni o'ziga o'xshayapti mana Arabistonga. Mana shunaqa kartalar bo'lgan. Mana shunaqa instrumentlar bo'lgan o'ziga. Lekin bizani Mirzo Ulug'bek bobomizdek olim ulamolar o'tganligini endi bu muzey qadimgi paytdagi soat binolarini mexanizmini ko'rsatib qo'yishibdi. Hozir mana bunda rosa чётко qilib tushuntirib gapirib berdi. Asosiy mexanizmi bu mana shu yuk bo'lar ekan. Shu yuk qimillab turganini hisobiga mana bu ishga tushadi. Shunda mana minutlar, sekundlar hisobi olinadi. Har bitta nimasi sekund, millisekundlargacha hisobi olingan, to'g'ri qilingan mexanizm. Undan keyin mana bunaqa mexanizmlar, mana shunaqa mexanizmlar, soat, qo'l soatlari, undan keyin уже mana elektron soatlar chiqib ketganligini to'g'risida ma'lumotlar beryapti. Eng oxirgisi mexanik soatlarni eng zo'ri 20-asr boshida nemis olimi Zigmund Rifler tomonidan o'ylab topilgan ekan. Bular пружинный deyilar ekan. Ya'ni пружина buni o'sha ochilib turgan mexanizmni ishga tushirar ekan. Bir kunda nechidir millisekundgagina adashish ehtimoli bor ekan. Mana ishlab turibdi. Knopkani bossak, Makkadagi o'sha soati mana 11:49, 48 sekund, millisekund, millisekund to'g'risida mana shu yerdan nimaga bizaga chek chiqar ekan, qaranglar. Qaranglar, 202 bitta bosamiz. Sening personalniy Makka vaqting, shu yerda bo'lgan vaqting. Mana bizani vaqtimiz mana shu. Rajab oyi 1446-yil, 2025-yil 8 yanvar 11:50 30 sekund 952 432 250 millisekundlargacha. Mana shu. Mashalloh. Mana bu hozirgi soat dunyo bo'yicha mana shu soat ketyapti mana. 11:50, ya'ni Makkada mana shu soat. Millisekundlarni ko'rasizlarmi? Pauza qilib turib bitta ko'rib olinglar o'zinglar ham. И mana kunni yorug'ligini ko'rsatyapti shu yerda. Yozib qo'yibdi. Hour, minute, second, milli, mikro, nano. Gap bo'lishi mumkin emas. Nano, milli, mikrosekund deysa-da endi. Eng qizig'iga yaqinlashyapmiz. Mana ko'chadagi soat, to'rtta tomonda soat bor, u yoqda Ka'ba bor, Ka'ba. Man YouTube'dagi ссылка larni tashlab qo'yinglar, mana soatlarni. Ozgina qoldi. Metal konstruksiyani qaranglar buni. Стальной каркас. Самые большие. Og'irligi 16 tonna. Mana shu konstruksiyani tepada svarka qilish iloji bo'lmagani uchun литейный zavodda tayyor holatda olib kelib 100, 200, 300 metrlarga olib chiqib ko'tarib mana shunaqa qo'yishgan. Soatda o'rnatilgan shu Saudiya Arabiyani o'sha emblemasini dunyoda eng katta modeli mana shu ekan. Soatni yengillashtirish uchun стекловолокно dan foydalanishgan, ya'ni u temirdan mustahkam, lekin temirdan yengil. И uni ustiga qilingan mana bu mozaikalar eng qattiq, o'sha yomg'irlarda ham, shamollarda ham hech narsa bo'lmasligiga, o'sha nima deydi, mustahkam bo'lib turishiga yordam beradi. Kafelchi do'stlarimizga ham jo'natib qo'yinglar, bir ko'rishsin. Kelib ko'ringlar, обязательно kelinglar. Qoyil qolish ilojisi yo'q. Soatda o'sha jozibador qilib turgan mana shu tilla rangli mana shu mozaikadan qilingan narsa haqiqatdan tilla ekan. 24 karat tilla olingan, plyonkaga mana shunaqa plastinka qilib turib, plyonka ustidan shisha bilan yopilgan. Mana shunaqa bo'lgan. Tagida plyonka, ustida plyonka, shisha, o'rtada tilla. 12 ming kvadrat mozaikadan foydalanilgan. Bu bitta raqam. Bitta raqam mani bo'yimdan oson emas. 2, 4, 6, 1 8 metrli mana shunaqa ekan. Soat balandligi 400 metrda joylashgan. 400 metr joylashgan. Bu qora narsa, lekin mana shu kichkina lampochkalarning hisobiga mana bunaqa oppoq bo'lib ko'rinar ekan. Dunyodagi eng katta soat mexanizm bu shamolni qarshiligiga turadimi yoki yo'qmi, shunaqa savol birinchi bo'lib turgan ekan. Ya'ni o'sha strelkalarni shamolni hisobiga, nima deydi, sekund minutlarni qarshiligini yenga olishini hisobini olishgan. 7 kilometr masofadan azon eshitilishi uchun 160 ta kolonka qo'yilgan ekan. O'sha tepa ani oyi, yarim oyi ichida ham mana shunaqa xonalar bor. Odam ichida odam maketlarni qilib qo'yishgan, ko'rasizlarmi? Mana shunaqa. Soat binosini eni qaranglar 71 metr ekan. Balkonli mana eng keng joyi 83 metr. Soatni o'zini diametri 43 metr. 43. Oyi eni oy 23 metr. Oy. Yarim oyi. Ko'rib turilgani bu original запчасть ekan, maket emas ekan. Lekin bular уверенно aytyapti, bu narsa hech qachon kerak bo'lmaydi deb. Mabodo шестерня si mana tishi sinib qolsa ham shunday olib borib almashtirib qo'yish uchun ham mana shu yerga qo'yib qo'yishgan ekan, как запчасть sifatida. 40 ta projektor bor ekan, atrofida aylanib turar ekan 40 ta projektor. Tayyorlanib turinglar, eng qizig'i mana soat. Mashalloh, bu baribir odam o'zini ko'zi bilan ko'rish kerak. Eng qizig'i mana. Niyat qildim deb kommentga yozib qo'yinglar, mana shu joyga kelish sizlarga ham nasib qilsin. Peshin namoziga tayyorgarlik ketyapti. Buni ko'rmasanglar bo'lmaydi. Sizlar ko'rdinglar, tanishlarga jo'natmasanglar bo'lmaydi. Alhamdulillah. Bir haftadan beri harakat qilib shu yerga kirishga ilojisi bo'lmayapti. Mana yonatosh ko'rinishi. Makka shahri. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uylarini ko'rishga harakat qilaman hozir. Safo, Marva, ana u uylarni topdim. Mana shu uylar bo'ladi. Mana shu uylar. Yashab o'sib katta bo'lgan uylar. Bemalol joyga mana shu joyga yetib kelganlar qancha, yetib kelmaganlar qancha. Shu joylar borligini, tekinga kirish mumkinligini bilganlar, bilmaganlar qancha. Alhamdulillah, yetkazganingga shukr. Sizlarga ham nasib shu joyga kelish. Kelsanglar, обязательно kiringlar. Ssilkalarini tashlab qo'yaman. Ssilkasini qanaqa qilib kirishi, qanaqa qilib to'ldirishi. Mana. Peshin paytida odam kam. Уже peshinga tayyorgarlik ko'rishyapti. Oppoq kiyimda ko'rib turganinglar bu hamma shu umra qilayotganlar, ya'ni ehromdagilar. Qora aralash kiyimdagilar bu ayollar bo'ladi. Pastki sahnaga faqat erkaklarni shu ehromda kirgizadi. Ayollarni любой kiyimda kirgizaveradi. Mana ko'rinishini qaranglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi eng asosiysi o'sha muzeyga kirishdan oldin qilishinglar kerak bo'lgan ishlar. Men endi boshqalarga o'xshab, ana Telegram kanalimga qo'shilinglar, kiringlar deb aytmayman. Osongina mana shu videoni oxirigacha ko'rib, pauza bosib qilsanglar, hammasi oson bo'lib ketadi. Shu narsaga erishish uchun bizni 3 kun, 4 kun, 5 kunlab vaqtimiz ketdi. Qisqasi, mana shu QR kodni pauza qilib turib, QR kodga kirasizlar. Kirganingizda mana bu havola chiqadi. Xo'sh, mana bunaqa eslab qolinglar, mana form servis, mana pauza qilib, mana shuni yozsanglar ham chiqsanglar bo'ladi. Agar QR kodni o'qimaydigan bo'lib qolsa, mabodo telefoninglar, mana shu narsani yozsanglar ham, mana Bitrix 24 sayt. Kirganinglarda mana shunaqa havola chiqadi. Ya'ni mana Clock Tower, clock degani soat binoni muzeyi. Mana shunaqa yozsanglar ham kirib kelaveradi yoki Clock Tower Museum desanglar ham chiqib kelishi kerak. Birinchi bo'lib isminglarni yozasizlar. Mana shu joyda ko'rasizlarmi? Ism yoziladi. Ikkinchisi Arabistondagi telefon raqaminglar. Uchinchisi bosgin. Uchinchisida yo'q, ikkisi bosib tur. Uchinchisini bosganinglarda ikkita narsa chiqadi. Bu erkak, ayol degan. Tepadagisi erkakni bosasizlar. Agar erkak bo'lsa, ayol kishi bo'lsa, ayol kishini bosasizlar. Uchinchisi bu davlat, qaysi davlatdan kelgani. Oson yo'lni o'rgataman. Eng tagiga shuni tushirasizlar, eng tagiga. Pastdan 1 2 4 deb 12 ni sanaysizlar. Agar arabcha o'qishni biladiganlar bo'lsa, mana O'zbekiston degan, O'zbekistonni tanlaysizlar. Undan keyingisi yosh. Yoshinglar 25 44, 45 64 va hokazo. Mana 25 44 tanlaymiz. Undan keyingisi mana shu joyga o'zingizlarning emailinglarni yozasizlar. Ya'ni mana shu emailga сообщение keladi, ruxsatnoma. Ikkita keladi SMS. Birinchi сообщениеsi qabul qildik degan сообщение keladi. Uni ko'rsatsanglar bari kirgizishmaydi. Ozgina vaqtdan keyin ikkinchisi kelishi kerak. Ikkinchisida уже o'sha числоsi, kuni yozilgan bo'ladi. Undan keyingisi mana bu o'sha bunisini shundoq bosganinglarda, xo'sh, mana bundoq bosganinglarda bu yerda nima edi bu? Davlat, boshqa davlat. Ha, viza, ha. Sizlar mehmonga keldinglarmi yo iqoma bormi? Qisqasi mana shu o'rtadagisini bosib qo'yasizlar. Mana shu o'rtadagisini bosasizlar. Bunisi vizalarning raqami, mana 2580 deb yozsanglar ham bo'ladi yoki pasportinglarda o'sha yozuv bo'ladi, pechatda bo'ladi. Pechatda. Undan keyingisi kirmoqchi bo'lgan sana. Mana shunda bosamiz. Misol o'chirdim. Buni bosganimda, misol uchun sizlar yanvarda kelyapsizlarmi, fevraldami, yana bitta sizlarga подсказка, o'sha kuni shularni oldida qilmanglar. Bu narsani javobi sababi 5 kun, 1 hafta, 10 kun oldin kelishi mumkin-da. Shu sababli oldindan reja bilan qilish kerak shu narsalarni. Misol uchun 10-yanvarda kelsanglar, sizlar 15-yanvarga misol o'sha narsani oldindan belgilab qo'yinglar. 4-5 kun oldin mana 15-yanvarda deylik. Undan keyingisida soat. Mana ko'rasizlar, soat 9 da ochiladi deyapti, 4:30 gacha bo'ladi deyilyapti. Bundoq qilsa, mana 4:30 gacha. Lekin sizlarga tavsiya beraman, ertalab soat 10 dan, qimlatma. Ertalab soat 10 dan shu soat 12, shu 1 largacha bo'lgan vaqtni tanlanglar. Misol 10 ga tanlanglarda, shu 10 ga kelib, mana shu sendni bosganinglarda sizlarda mana bunaqa belgi chiqadi. Ya'ni птичка bo'ldi, qabul qildi. Buni ko'rsatib ham bir xil kirmoqchi bo'lyapti, bu bilan kirgizmaydi. Undan keyingisi, xo'sh, undan keyingisi mana bunaqa sizlarga. Сообщение keladi, anavi emailinglarni ochganinglarda bu yerda mana arabchada "перевести" degan so'zni shunda bosib qo'ysanglar, "Ваш запрос успешно получен" deyapti, ya'ni qabul qilindi deyapti. Buni ham ko'rsatsanglar, kirgizmaydi. Eng ani to'g'risi, oxirgi eng to'g'ri varianti mana o'sha belgilagan kuninglarga, mana soatga, mana shu число ga, mana shu soatga mana ruxsat berildi degan narsani ko'rsatsanglar, aniq kirgizadi. Endi shu videoni ko'rib, bitta layk bosib, kommentga foydali bo'lsa kirib ketsanglar, muzeyga tekinga kirib, maza qilib ko'rib chiqib, soatni oldilarida rasmga tushib, shu Kabani tepadan pastga qarab turib ko'rganinglardan keyin shu kommentga kirib turib, "Baraka toping, foydali bo'ldi" deb yozib qo'ysanglar, bu bizga motivatsiya bo'ladi, biz ham rosa xursand bo'lamiz. Omad sizlarga, hammanglarga omad tilab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.